xodim 180 tadan ko'p audiolarni eshitish natijasida bittasi ikkita, bittasi bitta sotuv qilyapti. Bolamizda nima paydo bo'ldi? Tabiiyki, avtoritet hafta yulduzi bo'ldi. Kompaniyada u haqida gapirish boshlandi, chunki nima uchun? Uni qoshi uchun emas, ko'zi uchun emas, chiroyli so'zi uchun emas, aniq natijasi uchun. Rahbar sifatida men ko'rishni boshladim. Founder, ya'ni kompaniyani uchuvchili sifatida, kompaniyani egasi sifatida ustozlarimiz ko'rishni boshladi. Assalomu alaykum, xormanglar. Ancha vaqt o'tganidan keyin yana biz videolarni qo'yishga YouTube'ga xullas qaytdik. Qaytganda ham asosiy bilimlar oxirgi paytda to'g'risi o'zimga ko'proq bilimlarimizni olishga va bor proyektlarimizda tizim qilishga ko'proq vaqtimiz ketdi va bu vaqt hali ham ketyapti. Endi yakshanba kunlari kelib, mana shunaqa o'zimizning ustimizda ishlab va syomkalar qilib, bu bilasizlar, oliy maqsad bor va og'riq bor. Shuning uchun ham YouTube'dagi videolarni qilish har doim qiziq bo'ladi. Bugungi videomizda nima haqida? Ko'pincha korxonada xodimlar oyligini o'stirish yoki bo'lmasam qachon men o'zi keyingi etapga o'taman, nima qilsam o'zim ko'tarilaman degan savollarga har xil javoblar bor. Pog'ona karyerni rostini ko'rsatib beramiz yoki kecha o'sgan odamni ko'rsatib beramiz. Hammasi qattadir tushunarli, qattadir tushunarsiz. Bugun esa men sizlarga sodda va oson yo'lini o'zim o'rgandim. Endi esa sizlarga o'rgatmoqchiman. Aslida bizning korxonada bu narsa qilinadi, faqat shablon ko'rinishida bunaqa shaklga olib kelganimizdan keyin korxonada hammaga yanada ham tushunarli bo'ldi. Bizda har hafta yulduzlari bor. Ya'ni har haftada 50 ta 60 ta odam ichida kimdir eng zo'ri bo'ladi. O'zi nimaga keragi bor eng zo'ri bo'lish? Nima beradi unga degan savollarga bugun javob olamiz. Ya'ni korxonangizda mana prezentatsiyani mana endi ko'rsanglar bo'ladi. Yon tarafimdan menimcha prezentatsiya ochilgan bo'lishi kerak sizlarga. Qadamlar: mas'uliyat A nuqtadan B nuqtaga, keyingisi natija, ma'lumot va tasdiqlash, avtoritet, yangi resurslarga imkoniyat va o'sish. Bular nima? Siz korxonaga kelganingizdan keyin birinchi qadam mas'uliyat. Siz nimadir mas'uliyat olasiz. Ya'ni biz xodim sifatida sotuvchi bo'lsak, 10 ta sotuvchilar o'rtacha 10 ta sotayotgan bo'lsak, birinchi mas'uliyatimiz o'rtachadan o'sish yoki o'rtacha natijaga tezroq chiqib olish. Marketing bo'lsa, nima uchun kelgansiz? 4 ta qadam bor, bilamiz. Ya'ni uznavaymiz bor, bir marta bo'lsa ham bizda olganlar, qayta olganlar. Qaysi birini yaxshilash uchun keldingiz? Qaysi birini? Aynan qaysidir mas'uliyat bilan kelgansiz. Yoki bo'lmasam siz HR bo'lsangiz, nima mas'uliyat bilan kelgansiz? Har bitta odamni o'rniga faqatgina odam topishmi yoki korxonadagi atmosferani yanada ham sog'lomlashtirishmi? Xullas, hammada nimadir mas'uliyatlar bor. Bu mas'uliyatni birinchi kundan onboarding jarayonida tushunib olishingiz o'zingizga qanchalik foydaliligini hozir tushunamiz. Demak, ikkinchi qadam bu A nuqtadan B nuqtaga va bu aynan ko'pchilik uchun sal yoqmasligi mumkin, lekin aniq o'lchash mumkin bo'lgan narsa. Misol uchun aytaylik, bizani uznavaymiz. Marketing komandasi keldi, u komanda korxonani taniqliligini, ya'ni uznavaymizini oshirish uchun kelgan deb tasavvur qilaylik. Misol uchun o'rtacha подписчики bo'lishi mumkin, 300 ming подписчики bor. Bu A nuqtamiz. B nuqtamiz esa uni tez orada 2x, ya'ni undan ham ko'proq o'stirish kerak degan qanaqadir zadacha qo'yildi. Xo'p, aytaylik B nuqtamiz 500 ming. Ya'ni o'zi korxona o'rtacha 6 oy ichida bunaqa tezlikda ketganida 350 ming, 400 ming подписчикка ega bo'lardi. O'zi shundoq o'syapti. Lekin komanda keldi, mas'uliyatni oldi, ularning A nuqtasi 300 ming va B nuqtasi 500 ming deb belgiladi. Bu natijani endi kirishasiz. 3 oy o'tadimi, 4 oy o'tadimi, 2 oy o'tadimi. Biroq endi imkoniyatingizga qarab siz qanchalik tez qilsangiz, shunchalik bu kurukka tezroq aylanasiz. O'zi nimaga keragi bor bu kurukka aylanish degan savolga hozir birgalikda javob topamiz. Misol uchun B nuqta 500 ming 3 oyga qo'yilgan edi. Siz bu natijaga erishdingiz. Bu natijaga erishish degani bu keyingi nuqta. Ya'ni buni butun jamoa tasdiqlaydi. Men nimadirga erishdim deb qaysidir jarayonda nimadir qilganligingiz uchun o'zingizni xursand qilib yurish emas, konkret raqamlarda jamoa tasdiqlaydi. Bu jamoa, marketing jamoasi mana bu narsaga erishdi yoki HR keldi, korxonada yana ham team building kuchaydi yoki bo'lmasam korxonaga muhabbat yanada ham kuchaydi, korxonaga bo'lgan sadoqat kuchaydi. Ya'ni nimadir zadacha bilan kelgansiz, o'lchov birligi oson bo'lishi kerak. Sadoqatni qayerdan o'lchaymiz? Uni qilayotgan natijalari har bitta xodim, HR biz ko'pincha o'lchaymiz qanaqa? Har bitta olib kelgan xodimni foydali ish koeffitsiyenti qanchalik yuqori bo'ldi. Bu narsa yuqori bo'lish uchun ko'plab ta'sirlar bor. Uni KPI joyida bo'lishi, u nima qilishi tushunayotganligi, u kelajagini ko'rayotganligi, hammasi.
Buni esa chiroyli qilib upakovka qilib yetkazish bu HR. Xo'p, chuqurlashmaymiz, bularni hammasiga keyinchalik HR, sotuv bo'limi rahbari hammasini razbor qilamiz. Bugun asosan xodim qanday qilib keyingi bosqichga o'tishi haqida esdan chiqarmaymiz. Demak, natijani tasdiqladik. Jamoa tan oldi. Mana yaqinda bo'layotgan narsa, shu videoni olishdan oldingi hafta bo'layotgan narsa. Bitta jamoamizda mana shu mas'uliyatni o'ziga oldi. Hozir ko'rib chiqamiz o'shani. Mas'uliyatni oldi. A nuqtasi sotuv bo'limidagi muammolar yoki sotuv bo'limini kuchli taraflarini aniqlashga muntazamlik yetishmayotgandi. Bu esa xodim 180 tadan ko'p audiolarni eshitish natijasida korxonadagi eng zo'r taraf, ya'ni sotilgan mijozdan eshitib chiqqan. Tasavvur qiling, bitta mijozga sotdik, boshida qatdan tushgan. O'shani hamma jarayonlarni eshitib chiqamiz-da, o'zimizning kuchli va kuchsiz taraflarimizni ko'rib chiqamiz. Bu xodim bu narsani olganidan keyin sotuv komandasiga taqdim qilgan. Sotuv komandasida tabiiyki hamma birdaniga bunga fokus bermaydi. Sotuvchilar bilasizlar, bular hali volk bo'ladi. Ko'pincha qabul qilib isbotlangandan keyin u narsani qilishadi. Lekin har doim bizada inisiatorlar bo'ladi. Ya'ni shuni olib, shuni qiladigan komandada sotuvchilar bo'ladi. Ikkita sotuvchi shu ish qilgan va shu qog'ozga qarab, mana kuchli tarafim shu ekan, kuchsiz tarafim shu ekan deyapti-da. Qog'ozga qarab gaplashyapti. Bittasi ikkita, bittasi bitta sotuv qilyapti. Prosta shu qog'ozga qarab. Tushunishingiz uchun umumiy 3 oyda o'rtacha sotuv 20 ta, 15 ta sotuv qiladi. Tasavvur qiling, ular bitta qo'ng'iroq, bitta shunday o'tirib, bo'ldi, tushundim. Meni kuchli tarafim mana shu ekan deganida shunaqa sotuv qilib qo'ydi. Bu A nuqtadan B nuqtaga o'sishmi? A nuqta nima edi? Tushunarsizlik, muntazamlik yo'q edi. B nuqta aniq muntazamlik bor. O'sish nuqtasi aniqlandi, kamchiliklari aniqlandi. Ana endi butun jamoa gapirishni boshladi. Qolganlar ham menga ham bering, o'tgan safar e'tibor bermanman, fokusimni qarataman endi deb jamoa ko'rishni boshladi. Rahbar sifatida men ko'rishni boshladim. Founder, ya'ni kompaniyani uchrediteli sifatida, kompaniyani egasi sifatida ustozlarimiz ko'rishni boshladi. Demak, oddiygina bitta qadamni A nuqtadan B nuqtaga olib chiqish orqali nimalarga erishishimiz mumkinligini ko'ryapsiz. Ana endi bu bolamizda nima paydo bo'ldi? Tabiiyki, avtoritet, hafta yulduzi bo'ldi. Kompaniyada u haqida gapirish boshlandi. Chunki nima uchun? Uni qoshi uchun emas, ko'zi uchun emas, chiroyli so'zi uchun emas, aniq natijasi uchun. Esdan chiqarmaymiz. Aniq natija. Siz chiroyli gapirishingiz mumkin. Siz bilan chiroyli kiyinib kelishingiz mumkindir balkim, lekin bularning hammasi hech qachon avtoritetingizni to'g'ridan-to'g'ri oshirib qo'ymaydi. Asosiy avtoritetni oshiradigan narsa bu natija. Esdan chiqarmaymiz. Demak, o'sha natija tasdiqlandi va avtoritet o'zidan o'zi o'sdi va bilmadim, endi aytish qanchalik to'g'ri. U ham bu xodim ham bu videoni ko'rayotgan bo'lsa, hozirda uni keyingi bosqichga o'tkazishni ko'ramiz. Aynan bu kurukdan, mana shu jarayondan aylanib o'tdi. Keyingisi yangi resurslarga imkoniyat. Nima degani? Endi men aytaman. To'xta. Sen tushunishni boshlayapsan, sotuvchilarni qanaqa qilsa to'g'ri, qanaqa qilsa noto'g'ri, faqatgina analiz qilib eshitmayapsan. Demak, keyingi qadamni ko'rishni boshlayapsan. Молодец, doma. Endi senga отдел control качества deymiz, ya'ni sotuv bo'limini gaplashish sifatini nazorat qilish. Mana shu narsani birgalikda ko'rib chiqamiz. Yana nimalarni nazorat qilsak bo'ladi deb to'g'ridan to'g'ri oldin uni rahbar orqali gaplashgan bo'lsak, endi to'g'ridan to'g'ri suhbat boshladi. U hozir men bilan suhbat qilyapti. Ertaga kompaniya rahbari bilan suhbat qilishni boshlaydi. Chunki nimaga? Sifat bo'limi bu ko'pincha to'g'ridan to'g'ri katta biznes egasiga bo'ysunishi mumkin. Ya'ni yangi resurs berilyaptimi, yangi imkoniyat berilyaptimi unga? Bu imkoniyat unga nima beradi? Albatta, siz to'g'ridan to'g'ri o'zingizni ko'rsatganingizdan keyin bu resurslardan yana to'g'ri foydalansangiz, bu o'sishga olib keladi. Ya'ni siz keyingi bosqichga o'tasiz. Keyingi bosqich o'z-o'zidan yana bir mas'uliyat. Endi u mas'uliyat oldingisidan farqliroq, oldingisidan kuchliroq, oldingisidan qiyinroq bo'lib boraveradi. Shuning uchun siz mana bu kurukka qanchalik tez aylanib borsangiz, ichkariga kirib boraversangiz, shunchalik sizda imkoniyat bo'ladi keyingi bosqichga chiqish. Bizani o'zimizning korxonani misolida korxona egasi bilan sherik bo'lishgacha borishingiz mumkin. Ko'plab bu korxonada hali ham mas'uliyatda turgan bizani jamoamiz bor. Hali ham bilmadim, A nuqtadan B nuqtaga o'tkaza olmayotgan odamlar bor. Lekin bu vaqtda ulardan keyin kelib bir necha kuruk qilib yaqin atrofda sherik bo'lishi kutilayotgan odamlar ham yo'q emas. Demak, siz korxona rahbari sifatida
yoki xodim sifatida bo'lsangiz ham bu videoni ko'rayotganingizda mana shu narsani shakllantirib bersangiz hammaga tushunarli bo'ladi. Hamma qachon A nuqtadan B nuqtaga o'tishi va qachon uni korxona qabul qilishi, qachon uni korxona avtoritet darajada ko'tarilishini, yangi bosqichlarga o'tishini tushunib olasiz. Sizning vazifangiz esa endi har bir kurukda yangi mas'uliyat, yana yangi A nuqta, yana B nuqtaga olib chiqasiz. Xullas yana avtoritet oshadi, yana uni oxiri hammasi biznesga sherik bo'lish yoki shu korxonani albatta boshqaruvchisi bo'lish yoki qaysidir yangi proyektlarni boshqaruvchisi bo'lishga olib keladi. Aslida hammasi juda ham oddiy va sodda. Ko'plab narsa kerak emas. Asosiy fokusingizni korxonada siz A nuqtadan B nuqtaga o'tkazishga qarating xolos. Chiroyli gaplar, chiroyli bahonalar yoki har xil jarayondagi o'zingizga bo'lgan himoyaga fokus qaratishni men tavsiya qilmagan bo'lardim. Korxona rahbari sifatida bu faqatgina sal kulgili bo'lishi mumkin bo'ldi, lekin asosiy narsa bu natija. Ko'p gapirmasdan, ko'p chiroyli narsalar aytmasdan A nuqtadan B nuqtaga olib chiqib qo'ying. Siz uchun jamoa gapiradi. Siz uchun sizning rahbaringiz gapiradi. Siz uchun mijozlar gapiradi. Qo'pol qilib aytgan. Ana shu narsadan ko'proq foydalaning. Demak, bugungi darsimiz mana shu edi. Keyingi darslarda bizani kuzatishda davom eting va kommentariyada ko'proq sizlarga sotuv bo'limi, aynan mana shu biznesni sotuv bo'limini atrofi yoki nimalar qiziq bo'lgan bo'lardi sotuvchi sifatida. Shu videodan kommentariyalar qoldirsanglar, men harakat qilaman keyingi videolarda buni hisobga olib, kontent sifatida sizlarning fikringiz bo'yicha videolar olishga. Xo'p, videolarimizdan endi davom etamiz. Aktiv bo'lish uchun esa sizlarning mehringiz, sizlarning bizga bo'lgan e'tiboringiz kerak bo'ladi, xolos.